көзенімді 26 күні кетіп бес сәкізде аңнады алып кетіп, кейін қамап. Нодыр апа, қайсы 26-шы? Апрель. Шу ел апрелді. А, шу ел. Хоп, кім алып шығып кетті, неге алып шығып кетті, қайырге алып шығып кетті? Учаске бойы. Сәкізде аңларда учаске назығы үйімізге келіп, Şu Hoca'nın turmuş ortağın kıyasını İslam'ı dinipti. Tümen prokuraturasına çakır yaptıdır. Alıp gitti. Kiyin turmuş ortağın keçesinden gelişmeydi. Kiyin kaynakalarımda ettim. Şuna gelişmeydi. İşkanadayım sonra yaptı. Dudum bile sonra bağırsa uşakını nömede apka genekken keçesi bile prokuraturada. Nodur apa Hoca'nız birer biri cinayet kıyam mı ulanı alıp getişti? Kamagen hocayenim, şu yırtız uçubu bir işleşerdi. İşleşerdi, sizi prokuraturaya çakır yaptı da, bap gitip kaldı. Yırttansı günü, tok kızlar da nimeden ap gelişti. Yeypenle ap gelişti. Turmuş ortağım gelişken de şimdi nime halet dediler de, yine de hala düşkün halet dediler. Erde de sizce nime bulursam, yine de çokunum attılar ki, uzunla kiçine bollar beni ürüp mecbur kup, kamagen işimge kol koydurdu. Başımge dubin kebile ürdü, ki şuna erdi işte. Nodir apa, erizi nima de ayblashgan ular? Nimaga qo'l qo'ydirishgan? Erimni o'sha yer sotib, sen puliga mashina olgansan deb, oyoqlarini ko'kartirib olgan. Qo'llari ko'kargan edi, kasblariga urganda qo'l qo'yasan deb. Tuhmat qilib. Qo'llariga urgan. Keyin istolga deb cho'kalarni o'tkazib, oyoqlariga shunday uribdi deng. Buni o'zlari aytib berdimi, dubinka bilan urganini? O'zlari ham aytishdi. Shunday ushlasam ko'kmagidi, keyin oyoqlariga qarab bo'lmaydi deng. O'sha istolga o'tirgizib olib, oyog'ini teskari qilib, shunaqa dubinka bilan uribdi deng. Beti ko'karib ketibdi, oyoq tayini urganini zarbaga deng. Hey, ana ular tuhmat qilib, meni shu ahvolga solib, shunaqa endi shunday g'alati ahvolga kelishdi-da, ko'rib turib yig'lavordim deng. Keyin qaynog'am aytishdiki, oyog'iga yomonroq uribdi, oyog'ini vanna qilardi, eshitdi. Keyin kichkina qizim bilan oyoqlarini tuzlab vanna qildik-da, mazdan turkab qo'ydik. Dadasi, o'tiring, yana nima bo'ldi desa, hey, ular qilmagan ishimga, olmagan pulimga qo'l qo'ydirib, qo'yasan deyishdi. Men qo'ymayman, sen kechasini shu ahvolga soldi. Oxiri jonimdan to'yib qo'l qo'yib chiqdim deyishdi. Nimaga qo'l qo'yganlar, Nodir opa, aytdilarmi? Nima? Sen o'sha odamlarda yer sotib, 15 ming dollar olgansan, o'shani to'laysan, shunga qo'l qo'yasan, o'shani tuhmatiga, bu kishi men olmaganman, qo'l qo'ymayman deyishganda, o'shanga urgan. Oxiri jonimdan to'yib qo'l qo'yib chiqdim, menga tuhmat qildi ular, deb kechishni deyishdi. Keyin ertalab vaqt 6 da ketdim, dadasi biz ketyapsam, ketaveringlar, men Farg'onaga boraman, bu nohaqlikni orqasidan deyishdi. Ha, bo'pti, dedik, endi hech xo'jayinim. Bunaqangi nima qilishmasdi. Keyin shu bilan ketaverdim. Shu bilan qaytib ko'rishmasdik. Ertalabga shu ish bo'ldi-da keyin. Nima bo'ldi, Nodir opa? O'zlar osishdi-da. Qayerga osganlar? Boqqa boribdi, o'zimiz boqqa borib. Daraxtgami? Ha, shu dard faryod qildik, olib kelishdi. Hech kim chaqirgan ham yo'q, hech kim dardimizni aytgan ham yo'q. O'tiribdi. Keyin nimada odam keldi, prokuraturadanmi, shu mashinani shunaqaga olgan ekansizlar, eringiz mana qo'l qo'yib beribdi, deb dokumentlarni olib ketdi. Mashinani nimaga olgansizlar? Biz mashinani dehqonchilik qilib olganmizku, 4.5 gektar bog'imiz bor, oldin Nexia'miz bor, o'shani sotib qo'shib keyin olganmiz. Ular nima deyapti? Ular sen xo'jayining shu yerni sotib olgan o'shanga deyapti. Ha, porani evaziga olingan mashina deyapti. Keyin kuni qaynog'amga uchastkavoy telefon qilib, nima o'zi ichib kelardi, oyog'ini devorlar tepib ko'kartirgan deb yozib beringlar deb shunaqa deb ketibdi. Keyin shunaqa deb yozib berishdimi? Yo'q, bizga shunaqa dedi, biz yozib bermadik deb. Keyin qaynog'am shunaqa deyishdi. Men aytdim, o'sha aytganlar meni yonimga kelsin dedim. Nodir opa, siz eringizni o'limida, o'zini o'zi eringizni o'ldirganida biror bir odamni ayblayapsizmi? Yo'q, ayblaymanda. Ayniqsa o'sha prokuraturaga olib ketgan yigitlarni ayblayman birinchi o'rinda. Nimaga ularni ayblayapsiz? Nimaga endi bir sutkaga meni xo'jayinimni olib ketadi-yu, hech qayerda qonun yo'q-ku, bir sutkada urib yesib tashlaydigan. Meni erimni o'sha kuyga solmaganda, ahli hushida joyida bor odam mana shunaqa ishni qilmasdi-ku. Meni xo'jayinim biror marta biror kishidan gap eshitib, shunchalik hali tushkunlikka tushmagan odam edi. Ahli joyida hushida bo'lsa, nimaga endi o'zini o'zi otadi? O'sha kuni rosa g'azabda kelishdi. Meni bolam tengqur bolalar
Meni baylavab savaladi deyishdi-da. De. O'zingiz o'ylab ko'ring. Nodir opa, endi mana shu ularni ayblayapsiz ekan. Shu ayblov bilan biror joyga murojaat qildingizmi? Advokat oldik. Yozib berib yuborgan edim. Nimaga bizni chaqirmaydi? Biz ham o'shalarga borib aytaylik, axir arzdordimizni. Hech vaqt shu kuyga solish kerakmi? O'zingiz o'ylang axir. Odamni shunaqa qiynoqqa solsa odam nima kuylarga stress holatda keldi bu kishi shunaqangi yomon asablari buzilib keldi endi qo'yaverasiz.